Assalomu alaykum, hurmatli futbol ishqibozlari, kanalimiz a'zolari hamda aziz mehmonlar. Salom va qo'yibona ko'rishtirganimdan behad xursand. Xabaringiz bor, O'zbekiston milliy terma jamoasi FIFA kunlarida 22 martdan 30 martgacha Toshkentda o'quv yig'ini o'tkazishadi. Mana shu o'quv yig'inida ikkita o'rtoqli uchrashuv o'tkazish belgilangan. Bu birinchisi. 26 mart kuni Namanganning markaziy stadionida Afrikani 4 karra chempioni Gana terma jamoasini o'rtoqli uchrashuvida qabul qiladi. Ikkinchi uchrashuv esa Toshkentning Bunyodkor stadionida. Osiyo grantlariga muammo keltiruvchi O'zbekiston milliy terma jamoasiga noqulay raqib bo'lgan Iroq terma jamoasi bilan o'rtoqli uchrashuvini o'tkazadi. Hurmatli futbol ishqibozlari, bugungi uchrashuvimizni Afrikaning 4 karra chempioni Gana terma jamoasi haqida gaplashamiz. Siz yaxshilab joylashib oling, do'stlar. Biz esa boshladik. Hurmatli futbol ishqibozlari, Gana terma jamoasidan ma'lumot berarkanmiz, ushbu terma jamoa 1957 yildan davom etgan, mustaqil ravishda davom etgan terma jamoa hisoblansa bo'ladi. Assotsiatsiyaga asos solingan ekan va hozirda bu jamoani murabbiyi Charles O'Connor. Endi biz Toshkentda ushbu murabbiy xulosida bu jamoa sardori Andrey Ayo Marsel futbol klubidan Swansea'ga o'tgan 31 yoshli hujumchi bu terma jamoa bilan kelishadi. Ushbu terma jamoa tarixiga nazar soladigan bo'lsak, har bir terma jamoaning yirik g'alabasi hamda yirik mag'lubiyati bo'ladi. Bu jamoaning yirik g'alabasi 1965 yilda 12 dekabrda Keniyada bo'lgan ekan, Keniya terma jamoasining 13-0 hisobidan mag'lubiyatga uchratgan edi. O'zi esa Meksika 68 o'yinida Bolgariya terma jamoasidan salkam 10 gol o'tkazib yuborgan. Ya'ni 10-0 ushbu eng yirik g'alabasi. Biz Afrikada 4 karra chempion edik. Bu yaqinlarda emas, uzoqlarga taqiladi. Ya'ni 1963-chi, 1965-chi, 1978 va 82-chi yillarda Afrika Kubogini qo'lga kiritgan jamoa. Endi buning yutug'i 1992-chi yili Barselona Olimpiadasida Gana terma jamoasi bronza medalini qo'lga kiritgan ekan. Ularning laqabi Qora yulduzlar, ya'ni The Black Star, ya'ni Qora yulduzlar laqabli jamoa. Hurmatli futbol ishqibozlari, ushbu terma jamoa nima uchun O'zbekiston terma jamoasiga tanlandi? Chunki bu jamoa e'tibor bergan bo'lsangiz, Millatlar Kubogi jahon chempionatida o'zining tezkorligi va baquvvat jamoaligi, chidamkorligi bo'yicha O'zbekiston terma jamoa tanlovi. Demakki, bu to'g'ri tanlovdir. Gana terma jamoa bundan tashqari o'zining jamoaviy o'yin ko'rsatish jihatidan juda ham himoyaviy hamda jamoaviy o'yin ko'rsatadi. Demak, shunday jamoaning raqib qilishi bir tarafdan O'zbekistonning terma jamoasiga qo'l keladi. Agar biz Gana terma jamoasini to'siqdan o'tsak, ana shu Yaponiya, Koreya jamoalaridan sal bo'lsa ham havosi shunga moslashgan bo'ladi tezlik bo'yicha. Biz milliy terma jamoamizga nima tilab qolamiz? Ushbu o'yinda ushbu kuchli terma jamoada faqat g'alaba bo'lishini, chunki vodiyda shunday ham terma jamoa, Gana terma jamoani uyini bo'lishi bir katta bayramdir, lekin bu bayram haqiqiy bayramga aylanishini tilakdosh bo'lamiz. 26-mart kuni O'zbekiston milliy terma jamoasiga, O'zbekiston milliy terma jamoasi o'yinlarini sog'ingan futbol ishqibozlariga g'alaba tilab qolamiz. 26 martga ko'rishguncha salomat bo'ling do'stlar. Sog' omon bo'ling.